Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun sizlarga qanday qilib har xil saytlardan keladigan nomaqbul yomon reklamalarni to'xtatish yoki o'chirish degan to'xtatib qolish yoki o'chirishni o'rgatamiz. Bizning kanalimiz Hacker USXX. Obuna bo'ling do'stlaringizni chaqirishni unutmang. Agar YouTube kanalımızdan kuruyotgan bo'lsangiz, videonu hostiga like bosib bizni qo'llab-quvvatlang. Quvvatlashni unutmang va kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring. Savollaringiz bo'lsa, agar Telegramdan kuruyotgan bo'lsangiz, bizning guruhimizga yozishingiz yoki meni shaxsiy lichkamga albatta yozishingiz mumkin. Qani bo'lmasa, boshladik. Mana aziz do'stlar, biz telefonimizda internetga prolojeniya internetiga kirishimiz lozim. Bu yerdan albatta o'zi Google Chrome'ga kiradi bu. Bu yerdan pastdagi turgan 3 nuqtani bosamiz. Va sahifalarga, ya'ni so'zlamalar chiqib keladi. Yuklanishlar, jurnal, saqlangan sahifalar, sahifani qo'shish, ulashish, qorong'u rejimi va reklama bloklovchi va hokazolar. Bizga budan reklama bloklovchi degan joyga bosishimiz lozim. Bosganimizdan keyin bu yerda har xil Adblock Fast, Adblock Plus Samsung Internet, AdClear, Adblock for Samsung va hokazo kelib chiqadi. Biz bu yerdan Adblock for Samsung Internet mana o'rnatilgan sifatda turibdi. Shuni ustiga bosamiz yoki yuklanish tugmasini ustiga bosamiz va kiramiz, yuklaymiz. Yuklaganimizdan keyin ruxsatnoma so'rasa sizdan, har qanday so'ramaydi. So'rasa ruxsatnomalarni berasiz va yo'l mana bu o'zidan o'zi yoqiladi. Keyin reklama bloklovchi ishga tushib, har xil yomon reklamalarni o'zi to'xtatadi. O'yin reklamalari bo'lishi ham mumkin ba'zida. Shularni to'xtatib turadi. Mana bugungi video urug'imiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Kanalimiz Hacker USXX. Öz dostlaringizni chaqiring, bizdan uzoqlashmang. Sog'-salomat bo'ling.